Bu Brus 92 unit otkuchi, avtomat korobka, satelitli. Mana benzin motor, akkumulyator, starter. Mana satelitli. Bu ikincisi-da bu yig'ilgan, aka, hali reklama ham qilingan-ku bu hali. Mana 17 otkuchi, Brus 92 motor. Akkumulyator, starter, mana satelitli. Mana satelitli bo'ladi, mana shunaqa bo'ladi. 360 gradusga buriladi. Ham bular burish uchun. Shu burilish uchun anaqa skorus. Svaralari o'rnadi. Mana. Burish 92 motor, benzin motor, 17 ot kuchi. Yangi dizayn. Murojaat uchun Toshkent shahar 90lik 370 02 80 Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida 90lik 005 41 45. Bemalol murojaat qilishlar mumkin.